Yurtimizda bayram munosabati bilan davom etayotgan dam olish kunlarida Sog'liqni saqlash vazirligi tizimidagi mavjud 218 ta tug'ruq majmualarida kecha-yu kunduz navbatchilik asosida aholiga xizmat ko'rsatilmoqda. Vazirlik matbuot xizmatining xabariga ko'ra, 2020-yilning 1-yanvar kuni soat 18:00 holatiga ko'ra, O'zbekistonda 1111 nafar chaqaloq tug'ildi. Ma'lum qilinishicha, ularning 572 nafari o'g'il, 539 nafari esa qiz bolalar. Muslim Omonqul va oilalar quvonchiga sherik bo'ldi. Erta tongdanoq shahar 6-chi tug'ruqxonasida yana bir avlodni dunyoga keltirish uchun doimgidek onalar ming bir xavotir va hayajon bilan kelmoqda. Mehr rishtalarini bog'lovchi bu jajji mo'jizalar dunyoga kelganiga bir kun bo'ldi. Ular 9 oy kutilgan onalar sevinchi, oilalar quvonchidir. Yangi yil sovg'asini mehr to'la nigohlari bilan erkalayotgan Muhinisa Quvondiqovaning mittigina o'g'li ana shunday kichik mehmon. U 31 dekabrdan 1 yanvarga o'tar kechasi tug'ildi. Mana bu jajjigina o'g'lonning ota-onasi, oila a'zolari kecha aynan yangi yilni tug'ruqxonada nishonlashdi. Sababi u dunyoga keldi. Biz ham mana shunday oilalarga umid, quvonch bergan kichikkina jajji qalb sohiblarini qadami qutlug' bo'lsin deymiz. Ko'rib turganingizdek, ona ham, bola ham sog'lom. Muhinisa opa va bolakay shifokorlarning doimiy e'tiborida. Mana biz shu grafimiz bo'yicha yengil arafasida navbatchilikda turdik. Bu navbatchiligim juda ham chiroyli o'tdi. Navbatchilikda turganimizdan xursandmiz. O'g'il farzand berdi bu oilaga. Shu o'g'il farzandning tug'ilishida albatta hissamizni qo'shdik deb o'ylayman. Hammasi mana sog'-salomat tug'ildi farzandlari. O'zlari ham mana singlimiz sog'-salomat. Yangi yilda hamisha xursandchiliklar, yaxshiliklar bo'lsin. Ayollarimiz yorug' yuz bilan kelib, yorug' yuz bilan ketishin. Bizning amizlarimiz hamisha yorug' bo'lsin. Kichik mehmon oilada 2-chi farzand bo'lsa-da, onasi bu quvonchini biz bilan bo'lishdi. Bu oilamiz uchun yangi yilda katta sovg'a bo'ldi. 3,5 yosh qiz farzandimiz bor. U ham juda ham xursand. Oilamiz bilan o'g'il farzand kutgandik. Mana niyatimizga yetdik. O'g'limni tarbiyalab, yurtimiz uchun fidoi inson qilib tarbiyalashga harakat qilaman. Tug'ruqxona xodimlariga katta minnatdorchilik bildiraman. Mana shunday yangi yil quvonchi bilan tabriklaymiz. Telekanalimiz nomidan har doim kitob bilan oshno bo'lsin. Va oila ensiklopediyasini sizga sovg'a tariqasida olib keldik. Rahmat. Juda ham xursand bo'ldim. Bu ensiklopediyani o'qib chiqib, kelajakda farzandimni tarbiyasida katta yordam beradigan umiddaman. Qo'shni palatadagi go'zal Alimova ham 31 dekabr kuni 8:30 da mana bu qizaloqni dunyoga keltirdi. Tasvirga olar ekanmiz, jajji Xadichaning sog'lom va sergak ekanligini biz tomonga qarab kulib qo'yganidan anglashimiz mumkin. Yilning so'nggi kunida tug'ilgan yana bir o'g'lon esa bir kunlik bo'lsa-da to'polonchiligi va tinimsiz harakatlari bilan barchani e'tiborni o'ziga qaratmoqda. Ular haqida uzoq hikoya qilishimiz mumkin. Bu mittivoylarga bo'lgan e'tibor va parvarish barchasi ko'ngildagidek. Aytish joiz, har bir bolajon yurtimizning ertangi umidlaridir. Ularning sog'lom tanda voyaga yetishi, tarbiyasi, aql-zakovati oiladagi totuvlik va hamjihatlikdagi e'tibordan shakllanadi.